Məşğulluqda oxşatış var. Ustad şagirdini qoldan kelgəncə tayyarlaydı. Lakin bəribir müstəqil həyatqa qoyub alış üçün bir sınav görədi. Ciddiroq, qiyinroq masala qoyub görədi. Oşandan ötüb olsa demək bu yerga özü müstəqil alıb getişiga ishonsa bo'ladi. Ko'pincha burgut balasini uchirayotgandagi holatda shunga misol keltiriladi. Burgut balasini inidan itar boradi. U o'sha yiqilib parcha-parcha bo'lib ketmaslik uchun astoydil harakat qilib, qanotini qoqib uchib ketadi. Hazrat biz shogirdlarini haqiqiy diniy islomiy tushunchalarga o'rgatgan ekanlar. Biz uni keyin bildik. Tilda aytish oson, lekin amalda qilish qiyin ekan. Masalan, har bir ish Allohdan, Allohning irodasi degan gap aytish juda oson ekan. Lekin o'shanaqa ish boshingizga tushsa, uni ko'tarib olish juda qiyin ekan. Amal qilish juda qiyin ekan. Lekin Hazrat bizga o'rgatgan eng ulug', eng buyuk, biz uchun eng ulug', eng buyuk ne'mat biz bir ishni Hazrat uchun qilmaslikni o'rgandik. Men shuni ko'p boshqalarga ham aytaman. Hazrat bizga bir ishni Hazrat uchun qilmaslikni o'rgatdilar, ya'ni ixlosni o'rgatdilar. Faqat Alloh uchun qilishni o'rgatdilar. Boyaginday kitob yozib qo'yganlar, uni tahrir kechib ketyapti. Talab qilyaptilar, koyayaptilar. Odam beixtiyor tez-tez haligini tugatib olishga harakat qilib qolishi mumkin-da. Urush eshitmayin deb. Ana o'sha nuqtada Hazratni o'zini tutishlari shunday bo'lardiki, biz his qilardik. Faqat shu tezroq bo'lsa bo'ldi masada. Uni sifatli qilib qo'limizdan kelgan eng yaxshi darajada qilishimiz kutilayotganini aniq bilib turardik. U kishining shitoblari, g'ayratlari bilan tez bo'l deganlari bilan qanaqa qilib bo'lsa ham sifatni hisobidan tez bo'l deganlari emas edi. Biz Hazratga yoqish uchungina, Hazrat xursand bo'lish uchungina qilmas edik bu ishni. Alloh uchun qilardik, shuni ko'rsatardilar. O'zlarini bevosita shaxsiy namunalarda shuni ko'rsatardilar. Nimadan xursand bo'lib, nimadan xafa bo'lishlarini ko'rganimiz uchun bizda o'z-o'zidan o'sha narsa shakllanib qoldi. Shakllanib qolgan ekan biz uni keyin sezdik. Endi albatta bu mukammal darajada shakllangan degan da'vodan juda uzoqmiz u. Lekin har holda shuni juda yaxshi foydavor qilingan ekan. Ana o'sha yo'qotish paytida har qancha sarosimaga tushgan bo'lsak ham, ko'zimizga dunyo qorong'i ko'rinib ketgan bo'lsa ham, bir necha kun umuman qo'limiz ishga bormay qolgan bo'lsa ham, lekin boyagi o'zlari bo'lmasa ham ish yurib turaveradigan holatda ishni yo'lga qo'yib qo'yganlari bizni o'z-o'zidan yana ishni davom ettirishga undab qo'ydi. Hech qanaqangi ortiqcha mubolag'asiz, qo'lim ishga bormaydi, u bu deydigan gap so'zlarsiz sekin-sekin kelib, xuddi Hazrat yana o'sha aytilgan belgilangan kunda keladilar. Kelgunlarigacha men ham ish qilib qo'yishim kerak degan ruhiyatda ishni davom etib keldilar.